Ne yine koyan boşa geçer be. Hemen ya ne koyan üstü geçer. Haa. Açık. Umman ulardı hani şu tog muhitidagi o'rniga to'xtaladigan bo'lsak, qor qoplonlari mana shu qorli va muzli cho'qqilardagi ekologik muvozanatni saqlab turadi. Ya'ni qanday? Ular mana shu joydagi Sibir tog' echkilari singari yirik o'txurlarni yoki bo'lmasa kakliklarni, umman mayda o'txurlarni, kasallarni yoki qarilarni yoki bo'lmasa yoshlarni oladi va bu orqali ular bu yerdagi jonivorlarning sonini nazorat qilib turadi. Ko'payib ham ketmaydi, kamayib ham ketmaydi yoki bo'lmasa kasallik tarqab ketmaydi.